China Motors kuzatuvchilari, biz bugun o'z Expo markaziga katta ko'rgazmaga yetib kelganmiz hamda o'zimizning mashinalar, ya'ni biz rasmiy diler bo'lgan Jack Auto kompaniyasi ham mavjud, ya'ni bizni Jack avtomobillarimiz ham bor. Ya'ni yengil avtomobillarni barchasini sizlar bilan hozir ko'rgazmada ko'rib chiqamiz. Bergan bo'lsangiz, bizda mana 3 ta qator bo'lib turibdi mashinalarimiz, ya'ni kattalardan kichigigacha. Birinchi qatorimizda Jack pikaplari, ya'ni Jack T9 hamda orqasida Jack T8 bor. Bu yoqda Jack GS6 bor hamda eng oxirida Jack G7 avtomobillari bor. Bu ko'rgazmamiz 23, 24, 25 sentyabrlarda bo'lib o'tmoqda. Hamda bu yoqqa kelgan har bitta odamga biza chiroyli bonuslar, sovg'alari bilan mashinalarni tushuntirib, avtomobil haqidagi barcha ma'lumotlarni berib, ish qilib avtomobillarni polnostyu tanishtiradigan qilib sharoit yaratganmiz. Hamda keling, bu avtomobillarni sizga qisqacha aytib o'tib ketaman. Ya'ni masalan, bu yerda turgan Jack G7 shunaqangi chiroyli, eksklyuzivniy rangda, qizil rangda. Mana shunaqa qizil rangda siz nafaqat Jack G7, balki Jack GS6 olaman desangiz ham, shunaqa qizil rangida biz sizga qilib beramiz. Xo'p, 1.5 turbo 135 ot kuchi, prosta biznes klassga o'tadigan avtomobil. Mazza qilib shahar ichida haydashga juda ham zo'r variant. Bu yoqdagi mashinamiz crossover bo'ladi, ya'ni Jack GS6, bu ham 5 kishilik, 7 kishilik emas. 1.5 turbo, 184 ot kuchi, ya'ni yurishlari boshqacha, chunki bu 1.5 bu ham 1.5 bo'lsa ham, lekin aslida motorda farq qiladi. Prashivkasida ham motorni, porshinlarning razmerlarida ham farq qiladi. Hamda bu yoqda Jack T9 hamda Jack T8 pikaplari bor. Bilasiz, T8 haqida ma'lumotingiz bor. T9 esa biz uchun hali yangilik, shuning uchun kelinglar sizga farqlari bilan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana shu yangicha, hali yangilik bo'lgan avtomobil haqidagi ma'lumotni kelinglar Avaz akamdan so'rab ko'ramiz. Albatta, bu yoqda biz tomonidan Avaz akamlar bu yoqqa qarab yuradilar, ya'ni mana shu mashinalar haqidagi ham yaxshiroq ma'lumotlarni o'zlari bilanlar. Ozgina Avaz akani qiynaymiz, kelinglar. Avaz aka, endi siz o'zingiz kechadan bir shotdasiz, bir yaxshiroq ma'lumot bilsangiz kerak. Kechadan boshlangan bo'lsa, yana 3 kun shotda bo'laman. 3 kun shotda bo'laman. Bu yerda hamma mashinalar bor, Bekzod. O'ziga yarasha brend ega mashinalarim bor bu yerda. Endi aynan o'zimizniki emas, boshqa mashinalar ham bor, Xitoyniki. Endi siz aynan Jackga qaraymiz. Koreya ham bor ekan, ko'r. Koreya bor, Xitoy bor. Qarang, GM yo'q. Yo'q-a? Nega yo'q? Bilmayman. Qarang, hozir bu yerda T9 bor, yengillik. To'g'rimi? Yengillik-ku. Yengillik mashinamiz hozir T9 mashinamiz. Bizda T8 ga ujib obzorni ham qilganmiz, buni ham ko'rganmiz. Bu yengillikda men hali o'zim yaxshi bilmayman, shuni sekin ozgina tushuntirib bering. Qara, bu T9ni men ham o'zi yaqinda ko'rdim. Bundan kelish yo'lga qo'yildi-ku. Xudo xolisi keladi bundan. Ha, bundan ham? Bundan ham keladi. Lekin menga 8 dan ko'ra 9 ancha yoqdi. Komfort tomonlama ham, ko'rinishi, gabariti ham, tortish kuchi ham. Bunda bu ham xuddi shunaqa 2 turbina motor. 2 turbo motor bir xilmi? Bir xil motor. Motor bir xil. Kuchi bundan baland lekin. Lekin ot kuchi ko'p. Ot kuchi ko'p, haqiqatan ko'p. Ot kuchi ko'p, lekin bu gabariti bilasanmi, oldin kinolarda ko'rganimizda, sizlar ham ko'rgansizlar-ku, kinolarni ko'rganimizda, kinolarda pikaplarni olib chiqib, boshqacha bo'lardi-ku. Ha. Shu kunda keldiki, daje biz o'zimizda ham, O'zbekistonda ham, Toshkent bo'ladimi, 12 viloyatda ham bular uje brendi chiqqan. Shunaqa, shunaqa hammaga ma'qul kelgan, misol uchun yoqtirgan, yaxshi ko'rganlari uje kirib keldi. Men shundan xursandman. Xalqimiz qaydoli.
Xullas bunga qisqacha tushuntirib ketaman. Men unaqa zo'r ma'lumotga ega emasman-u, lekin 8 ga qaraganda 9 gabarit jihatdan juda ham ko'pda. 2 turbina motor, benzin rasxodi 10 ta, 10 tadan oshadi, 1.5 tonni yuk ko'tara olar ekan o'zi. Lekin ko'rinishi ham o'zi zamonaviyroqmi deyman buni? Zamonaviy, keyin qo'rqinchliroq. O'zi metallikasi hamchi boshqachada. Bu bilan uni farqi bor ekan, baribir farq qilar ekan. Ha. Baribir 2 xil model. Lekin rangi zo'r. Rangi zo'r rostana. Bu Narda Greymi bu? Narda Grey. Narda Grey. Lekin bu yerda 4 ta balon. 4 ta balon ham tortadi. Xohlasa 2 ta tortadi. Avtomat. Kim bo'l avtomat. Eng asosiysi shu, bu mexanika edi, T8, hammasi mexanika. Hammasi mexanika. Bularniki avtomat. Elektronni, unda ham bor edi elektron adashmasam, elektronni. Salonlar monitori bor. Monitor. Kansana pechka hamma boshladi hozir. Rul, rulni ham aytdi, ruli ham yengil ekan. Ruli yengil, juda yumshoq. Vidi boshqacha, haqiqatan. O'sha cruise control, multimedia, hamma narsasi bilan jihozlangan. Xullas mashinancha abzor emas, to'g'rirog'i. Minusini chiqqan hali ko'rmadim, chunki buni haydadim men. Haydab ko'rdim. Mana shunda tezroq qilib ko'rdim o'zim uchun, haydab ko'rdim. Yaxshiroq deysizmi? T8. Sidenasi vabshe zo'r. Sideniga e'tibor bergin. Sideniya-ku T8 ga o'xshar ekan, rangi ham, material ko'jasi ham. Lekin o'tirganingda un bilan buni farqi bor. Boshqacha. Bu materialichi qanaqadir yumshoqda, o'tirganingda beling og'rimaydi. Bu endi tog'li rayonlarga mo'ljallangan mashinalar-ku. Lekin salon rangi o'sha T8 da qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa qora, qizil, shovli. Buni minus tomoni narxi qimmat. Yo'q-a, sal qimmat chiqyapti. Qancha endi masalan T8 dan qancha qimmat? 40 mingdan 40 mingdan 44 ming atrof urayotgan ekan bunda. Ha, unda chiqyapti. Unda shunga yarasha, lekin T8 dan ishi beradi. Soqqani beradi. Lekin narxi qimmat. Aytdim-ku, lekin pul topadigan mashina narxi qimmat bo'lgan. Qimmat degani hozirgi kundagi narx-navolarga taqqoslaganda, lekin qimmat. Lekin unda agar puliga yarasha. To'g'ri, endi shunda klientlar ham o'zlari sharoitiga qarab olishlari mumkin-da, agar ja unaqa qimmat mashina olmasa ham, menimcha xuddi shu ishni ham bajarib bera oladi, faqat mexanikada u T8 to'g'rimi? Mexanika bu avtomat to'g'ri, lekin boshqa pikaplarga qaraganda bu pikap ham o'ziga yarasha qiyinchiligi, rasxodi bo'ladi. Pikap haydagan odam buni puliga qaramaydi, chunki biladi u qaysi ishda ishlatishni biladi. Endi pikap to'g'ri. Ishlatishni biladigan odam uchun. Xolos, mana GS6 to'g'risida gaplashib ketamiz qisqacha. Endi baribir kimlardir ko'rgan, to'liq ma'lumot berib ketamiz. Keyin minusini ham xolosni ko'rib ketamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshisiz, sizsiz. Minus, nima minusi bor? Avaz aka, nima o'ylaysiz? Biz shuncha payt sotdik buni. O'zim ham masalan sotganman klientlarimga. Bironta minus bo'lgani yo'q, telefon qilib faqat nima deydi? Rahmat deyishadi, tam aksessuar so'rashadi. Hech qanaqa zapchas so'rashmaydi. Zapcha so'rashmaydi. Yo'q. Necha oydan beri qayda yurgan odamlardan zapcha so'ralmayapti. Necha odam? Shuni aytyapman-da mana. Shu nima minus topib bera olasiz menga ayting? Qaysi mashinaga solishtirsang bo'ladi mana shu mashinani? Bunimi? Endi qaysi mashina degani qaysi bizani brend? O'zimizni misol uchun brend bo'ladimi? Endi baribir. Bizani brendda gavadagi unaqa gavdali mashina yo'q ekan. Misol uchun Captiva 5 ligi solishtirsang bo'lmaydimi? Captiva 5? Ha. Bo'lar, 5 kishiligi bor uni ham. 5 kishiligi bor. U 1.5 turbo. Lekin korobkasi bundan sekinroq ishlaydi. Xo'p, yana. Gavdasi bundan kattaroq, Captiva 5. Ha, katta. Kattaroq. Yana nimalari bor? Lekin menimcha Avaz aka baribir Captiva 5 pulini to'chni bilmadim, lekin buni material yaxshiroq qilingan Captivadan. Ha? Funksiyalari? Funksiyalarini endi to'g'risi uni ham bilmayman. Bu Captiva 5 o'zim yaxshi tushunmayman-da. Ну, aniq buni materiallari yaxshi. Misol uchun mana bizani kuzatadigan odamlarimiz bor. Misol uchun Captiva olmoqchi bo'lgan odam bor yoki misol uchun pikap oladigan odam bor yoki buni o'zini odami bor. Xo'p. Qaysi maslahat berasan misol uchun oladigan odamlarga? Ha, bo'ladi-yu. Yo'q, hammani o'zining dubinchigi bo'ladi. Endi oladiganlarga nima maslahat? Endi GS6 Avaz aka birinchidan nima deydi? Yaxshi material ishlatilgan-da, mashina narxiga yarasha zborkalari ham zo'r. Agar tekshirib ko'rsangiz, kolonkalari ham yaxshi. Mana bitta tablolari, mashinani tortishi haydab ko'radi-yu. Haydab ko'radi-yu mashinani olgandan olishdan oldin. Haydab ko'rganda o'zi sezlar, mashina tortishi ham zo'r buni. Bu bilmadim qanaqa minus topib bermoqchisiz bunda. Qaranglar, kommentariyada sizlardan kutib qolaman javobni. Qisqacha prosta Captiva 5 yoki GS Jack GS 6. Qaysi biri ko'proq misol uchun puliga arziydi? Sizlarni fikringiz biz uchun qiziq. To'g'ri. Funksiyalardan menimcha kamchiligi yo'q bunda. Kamchilik ko'rmading? Yo'q, yo'q, avvalgi kamchilik yo'q, realni bo'lsa agar men aytaman-ku, mana bitta kamchiligi bor, mana bitta yo'q deb. Masalan, G7 haqida ayting.
Men uchun katta kamchilik, men o'z qo'shiq eshitishni yaxshi ko'raman, bilasiz-ku. Pastdan naushnikda yuraman. Bu mashinaning to'g'risi kolonkasi uncha zo'r emas. To'g'risi. G7 niki. Uncha zo'r emas. Men GS6 niki vabshe zo'r qo'yilgan kolonka. Zo'r chiqadi. Vabshe zo'r. Kolonkasi bor. Hop. Buni kolonkasi zo'r emas. Masalan, minus deyapsiz-ku. Mana konkretni mana shu mashinaning minusi menga kolonkasi yoqmaydi o'zimga shaxsan. A ko'rinish jihatdan? Yo'q, ko'rinishi zo'r, gapiyo. Malibu'ga taqqosa desa bo'ladimi? Endi turbina emas-ku, misol uchun. O'ziga. Malibu'gami? Malibu'ni o'ziga. Endi bilmadim, gabariti sal kichikroq Malibu'dan. Ha. Malibu'dan sal kichikroq. Ko'rinishi sal endi Malibu 1lar bilan solishtirsangiz menimcha to'g'riroq bo'lardi. Kim 2dan ko'ra, chunki 2 baribir. Yo, Malibu 1 bilan solishtirsa deyman-da, endi 2 ga solishtirib bo'lmaydi buni. Aniq-ku. Endi Malibu 1 bilan solishtirsangiz, balkim yaxshiroq bo'lishi ham mumkin. Uni ham avaz aka, men to'chishli Malibu 1 hamma xarakteristikalarini yaxshi tushunmayman. Lekin buni bilamanki, 1.5 turbo variator. Ya'ni buni tortishi razgonlar zo'r bo'lmaydi. Slabiy. 1.5 turbo bo'lsa ham slabiyroq, lekin shahar ichida spokoyni haydab yurishga, rasxod kam qilishga ideal variant. Bu Malibu'da agar bosaman desangiz yuradi, sekin haydayman desangiz sekin yuradi. Shunaqa-da endi masalan. Lekin buni rangi va boshqacha chiqqan. Buni rangi to'g'ri. Aynan rangiga bitta baho berib qo'yasizlar bu mashinamizni. G7. Shunaqa, neobichniy rang. Mana shu yerda turgan hamma mashinalar bor-ku. Xo'p. Mana mana shu turgan hamma kelgan mashinalar reklama qilingan mashinalar. Maqtamayman, to'g'risini aytaman. Elektr mobildan tashqari, benzinlilardan ichida menimcha hozirgi kunda o'zini sifatiga va narxiga to'g'ri keladigan elektr mashinalarimiz mana shu bo'lsa kerak. Jakmi? Jakladi. Yana bilmayman. Endi uni xalq biladi, aka. Minib ko'rganlar. Olgan odamlar kommentariyaga misol uchun yozsa, bilib olamiz, qancha ko'p odam. Ha, yana bitta narsa qorsa bo'ladi. Qancha ko'p odam misol uchun aynan jaklarni olgan bo'lsa, misol uchun o'sha kommentariyaga yozsin, bilamiz, shubha hozirgi kunda O'zbekistonda o'sha reytingi hisoblash bo'yicha aynan misol uchun shu sotsialni set orqali ham hal qilsa bo'ladi. Shunaqa. Plus qoldirsanglar, kim jak haydayotgan bo'lsa, kamchiligi bo'lsa ham kommentariyaga yozinglar. Haqiqatan shunaqa kamchiligi bormi, yo'qmi? Men ko'rgan kamchiligim bu ukam aytgandek, o'sha G7 dagi kolonkalari, endi kimdir muzikani yaxshi ko'radi, kimdir nimadir eshitadi, baribir. Shunaqa. Shu hozirgi kunda keyin haydovchi chastda ozgincha minusi bor deb eshitdim. Olgan odamdan bitta odamdan, lekin u uni to'g'rilasa bo'ladi, o'zi yamaga tushgan holda bo'lgan vaziyatdagi situatsiyada bu bezor. Lekin qolgan mashinalarimiz bilmadim. Jak aynan jaklar o'zi tegich zavoddan yaxshi ishlab chiqaradi, chunki inamarka haydab yurgan odamlar jakni zo'r biladi. Shunaqa. To'g'rimi? To'g'ri. Endi avaz aka shu, biz hozir qancha maqtaganimiz bilan u xalqni o'zi biladi. Minib ko'rganlar bor, minib ko'rganlar kommentariyaga bemalol mashinaning pluslarini, minuslarini yozib qoldirishsa qolgan, masalan, jak olmoqchi bo'lib yurganlar, niyat qilayotganlar, shunda kommentariyalarni o'qib, o'zlariga xulosa qilishsa bo'ladi. Yana bitta narsa bor. Aynan bizning avtosalonimizga keladigan bo'lsanglar, jakka mashina nechta turi bo'lsa, hammasini haydash, ya'ni tez drayv qilish imkoniyatingiz bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi, tez drayv qilib, bemalol mashinani o'sha qanaqa funksiyalari bor, haydovchilari qanaqa bemalol haydab ko'rsa bo'ladi. Shunaqa, to'g'ri. Bo'lmasam avaz aka rahmat sizga katta. Shu issiq kunlarda tellab pishib ketding. Shunaqa sentyabr bo'lishiga qaramasdan kun qaynab yotibdi. Qaynab yotibdi. Necha kundan beri shu yerda turibsiz, yana 1-2 kun turasiz. Ha. Endi xalq uchun xizmatdasiz. Keringlar, ertaga ham ishtamiz deb xohlasa bemalol kelsanglar, ko'rsanglar bo'ladi. To'liq ma'lumotni shu yuzma-yuz gaplashganda ham bera olaman. Shunaqa. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar ham to'liqroq ma'lumot menejerlarimizga bemalol yetkazib beradi. Xuddi shu mashinalarimiz avtosalonimizda ham bor. Agarda siz mana shu ko'rgazmaga kelishga ulgurolmay qolgan bo'lsangiz, bemalol bizani raqamlarga telefon qilinglar hamda avtosalonimizga kelsangiz, mana shu mashinalarni hammasini ko'rib, o'tirib, haydab ko'rib, yoqqanini xarid qilib olib ketsanglar bo'ladi. Reklamaga necha baho berasiz? Charchamang. Charchamang, sog' bo'ling. Namaste.